ota-onalarimiz kelgunga qadar ozgina she'riy misralarimizni havola etsak. Ozgina jimlik bo'lsin. Agar ota-onadan ayrilsa farzand to yo'qligiga ko'nguncha yig'lar kani. Agar ota-onachi ota-ona farzandidan ayrilsa to o'lgunicha yig'lar kani. Hech kimni farzandim deya yig'latmasin. Qadirdonlar, kunlardan bir kuni mana shu biz kabi bir yigit og'ir kasallikka chalinib to'shakka bemor bo'lib yotib qolgani. Oradan bir yil o'tgan, yigitning tuz nasibasi tugab, yigitga ikkita farishta kelibdi. Ikkita farishta yigitga qarab, tur o'rningdan. Sen bir yil yotding, azoblanding, gunohlaringni o'tading. Endi uch qadam yurasan, jannatga kirasan dedi. Yigit farishtalar ergashib, jannat tomon birinchi qadamni qo'yuvdi. Orqadan kimdir dodi faryod urib yig'ladi. Yigit so'radi farishtalardan, kim u dodi faryod urayotgani? Farishtalar javob berdi, bu seni do'stlaring, bu seni qavmu qarindoshlaring. Qachongacha yig'laydi ular? Bir oy yig'laydi, bir oy. Bir oydan keyin esdan chiqasan. Yur, ikkinchi qadamni bosdi yigit jannat tomoni. Yana orqadan dodi faryod eshitildi. Yigit yana so'radi farishtalardan, kim u dodi faryod urayotgani? Farishtalar javob berdi, bu seni ayoling, bu seni farzandlaring. Qachongacha yig'laydi ular? Bir yil yig'laydi, bir yil. Bir yildan keyin esdan chiqib ketasan. Yur, uchinchi qadamni bos, jannatga kirasan dedi. Yigit uchinchi qadamni bosdi-yu jannat ostonasiga yetib keldi do'stlari. Lekin orqadan yana faryod eshitildi. Bu faryod oldingilardan o'zga charog' edi, odamni larzaga solardi. Yigit dovdirab yana so'radi farishtalardan, kim bunchalik yig'layotgani, orqamdan faryod urayotgani? Farishtalar javob berdi, bu seni onang, bu seni onang yig'layapti. Qachongacha yig'laydi onam? Umrini oxirigacha yig'laydi bu zot, so'nggi nafasigacha yig'laydi, to o'zlari qabrga borib kirguncha yig'laydi. Shunda yigit farishtalarga qarab, bo'ldi, bo'ldi, to'xtat, men jannatga kirmayman. Men mana shu jannatimni onamni bir kulgusiga, bir xursandchiligiga almashaman dedi. Yigit ko'zini ochuvdi, bolnitsada ro'parasida onasi zo'r yig'layapti. Yigit onasiga qarab, yig'lamang onajon, men keldim, men jannatimga keldim dedi. Ikkita farishta yigitga qarab turib, sen qachonki qaytib kelma, jannatingsan, chunki sen haqiqiy jannatni taniding dedi. Do'stlar, bizlarni jannatimiz, bizlarni savlatimiz, bizlarni davlatimiz aziz bo'lgan ota-onalarimiz. Rahmat.